Alo, jonim, o'rnimdan turdimmi? Mana, sindoshlar, biz Ramz akam bilan ko'rishdik mana. Anaqa sindoshlar, qizingga tashlayapsan. Man san Yo'q, yoshligingdan ey, bilaman. anaqaga- Чёрт. Lekin yomon qiziqib ketyapman. Nima? Rostdan faqat massaj qilarmikan? Ha, faqat massaj qiladi, chiqur. O'sha qizim ham bilib ruxsat beribdi-da o'zi. Qizingga ham aytdingmi? Ha, voy, massaj, passaj, любой joyga ruxsat so'rayman man. Qorbobo keldi. Jonim, hozir Qorbobo keldi-da. Qorbobog'im oppoq aytib beraymi yoki anu poyingda tiz cho'kib cho'qinaman sevgilimni aytib beraymi? Ey, qo'y telefonni. Sandaka bolalar o'zi shaharda ko'payib ketdi. Hozir she'r aytganingda man senga zo'r sovg'a berardim. Ha, o'sha шоколад, пикалад, mana shunaqa narsalar-da, to'g'rimi? Freshtag bergan bo'lardim. Ey, yur, ko'chaga chiqamiz. Ozgina mushuklar orasiga qo'shib qo'yaman. Yoki buni ham qizingdan so'rashing kerak. Jonim, Qorbobo ko'chaga olib chiqib ketaman deyapti-da. 9:30gacha uyda bo'laman. Non ursan agar, bo'ladimi?